Andijondagi top 3 ta ayronni bugun obzor qilamiz. Qani boshladik. Birinchi lokatsiya Gumbaz masjidining yon boshida joylashgan ayron bo'ladi. Bunaqa issiq havoda do'stlar bilan kelib savqlanib ketadigan joyi lekin. Ayron o'zi vitaminlarga boy bo'lib, chanqoqni yaxshi bosadigan ichimlik hisoblanadi. Tabiiylarga qarab shunaqa qo'shimchalardan qo'shib ichsanglar ham bo'ladi. Maydalangan qurt toplari bilan jiya boshqacha ketadi-yu. Bu yerda shunaqa mazali suxariklari ham bor ekan. Bu ayronni yosh bolalar ham maza qilib iste'mol qiladi. O'tirib dam olib ketishga hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Ikkinchi lokatsiyamiz Asakaga kirib kelarishda 10 tomonda shunaqa mashina bor, hamma bilsa kerak. Shunda 300 metr yurgandan keyin 10 tarafda Ro'zg'or degan joy keladi. Kelishinglarga ajoyib degan qurt to'plab kutib oladi. Mazasi juda ham zo'r. Andijondan kelib ichib ketishga arzidimi deydiganlarga ha deb javob beraman. Shaxsan o'zim bu yerga do'stlarim bilan har yili kelaman. Bu yerda nafaqat chanqoqni bosasiz, balki qorinni shunaqa pishiriqlar bilan to'ydirsangiz ham bo'ladi. Joylari juda ham salqin va pokiza. Uchinchi lokatsiyamiz esa hammaga mashhur bo'lgan Shesh 5. Bu joyni ta'riflab o'tirish shart emas, hamma ichimliklari o'zgacha mazali. Olib ketishga shunaqa qulay idishlar ham qilib qo'yishgan. Bu yerda ham qo'shib yeyishga assortiment juda ham katta, lekin bu Aladi shaharda nomer 1 desam adashmagan bo'laman. Bu videoni ayron yaxshi ko'radigan do'stingizga yuborib qo'ying.